Endi parallelogramga dair matnli masalalar ko'rib chiqamiz. Birinchisi, masalani o'qiymiz. Parallelogramning yon tomoni 3 ga teng va u kichik diagonalga perpendikulyar. Parallelogram yuzi 12 ga teng bo'lsa, uning asosiga tushirilgan balandligini toping. Xo'p, endi masalani qaytadan o'qib, masalada berilganlarni chizmada ifodalab boramiz. Xo'p, parallelogramning yon tomoni 3 ga teng. Demak, yon tomoni 3 ga teng ekan. Parallelogram chizamizda yon tomon 3 ga teng ekan. Xo'p. Va u kichik diagonalga perpendikulyar. Kichik diagonalga perpendikulyar. Mana bu burchak 90 gradus ekan. Endi parallelogramni qolgan qismlarini chizamiz. Xo'p, mana chizdik. Perpendikulyar, mana bu diagonalga perpendikulyar. Parallelogram yuzi 12 ga teng bo'lsa, o yuzasi 12 ga teng. S teng 12 deb yozib qo'yamiz. Uning asosiga tushirilgan balandligini toping. Asosiga tushirilgan balandligi. Mana bu yerdan balandlik tushamizmi? Tushiramizmi? Buni x bilan belgilab qo'yamiz. Topish kerak bo'lgan kesma. Xo'p, endi mana berilganlarni biz chizmada ifodaladik. Endi chizma yordamida biz masalani yechishga o'tamiz. X ni topamiz. Bizga nimalar berilgan? Mana bu tomon 3 ekani berilgan va u diagonalga perpendikulyar ekanligi berilgan. Mana burchak 90 gradus. Demak, mana bu diagonal parallelogramning balandligi bo'lar ekan. Balandlik deganda, demak, ikkita parallel orasida parallel to'g'risizlik parallel tomonlar orasidagi masofani tushunamiz. Ya'ni ixtiyoriy mana shu ikkita tomondan tomonning ixtiyoriy nuqtasidan ikkinchi tomoniga tushirilgan perpendikulyarni uzunligini tushunamiz. Ve D bilan belgilab qo'ysak mana buni tomonni. U holda parallelogramning yuzi 3 ko'paytiruv D ga teng bo'ladi. Ya'ni tomoni va unga tushirilgan balandlikni ko'paytmasi. Parallelogram yuzi 12 ga teng edi. Tenglikdan biz D ni topamiz. Demak, D teng 4 ga ekan. D ni topdik. 4 ekanini topdik. Endi parallelogram asosini topishimiz mumkin. Buning uchun biz mana bu uchburchakni qaraymiz. Bu uchburchak to'g'ri burchakli uchburchak. Mana bu burchak 90 gradus. Bu uchburchakda 3 katet, 4 katet. Bu mana bu tomon gipotenuza. Gipotenuzani topamiz. Bu tomonni a bilan belgilaydik. Buning uchun Pifagor teoremasidan foydalanamiz. Bu bir qismni o'chirib turaman. Pifagor teoremasidan foydalanamiz. A kvadrat teng 3'nin kvadratı koşu 4'nin kvadratı. 9, 16, 25. Demek A teng 5 ga. Şuna kılıp biz bana bu tamamını topdik. Neman topuş kerak edi? Asosiga tushirilgan balandligini toping, yani X'ni toping. Yani parallelogramning yuzi asos ko'paytiruv balandlik, yani A ko'paytiruv H ga teng. Yuzi 12 ga teng berilgan. A'nın o'rniga 5 ni qo'yib, undan h ni topamiz. Bu holda h teng bo'ladi 12 bo'lib 5. Yoki bo'lmasa, bu ham teng 2.10 dan 4. Shunday qilib balandlik x 2.10 dan 4 ga teng ekan. Va mana bu yerda x yozishimiz mumkin. Bu yerda x yozgan edik. Bu yerda ham x yozaylik. Bir xil bo'lsin. Xo'p, balandlik 2.10 dan 4 ga teng. Yana navbatdagi masalaga o'tamiz. Masalani diqqat bilan yana o'qib chiqamiz. Birinchisi, parallelogram tomonlari nisbati 3, 1, 5 kabi. Agar parallelogram perimetri 48 ga, burchaklardan biri 120 gradusga teng bo'lsa, uning yuzini toping. Endi yana matnni yana qaytadan o'qib, chizmalarni chizib boramiz. Parallelogram tomonlari nisbati 3 taqsim 5 kabi. Demak, parallelogram o'ra 3 taqsim 5 kabi. Buni qanday ifodalasak bo'ladi?
Agar mana bu tomon 3x bo'lsa, u holda bu tomon 5x ekan. Katta tomon 5x, kichik tomon 3x. Hop, ifodaladik buni. Agar paralelogram perimetr 48 ga teng bo'lsa, 48 ga teng ekanligi berilgan ekan perimetri. Perimetr degani tomonlar yig'indisi. 5x bo'lsa, bu ham 5x. 3x, bu ham 3x. Hamma tomonlarning yig'indisi 5, 5, 10. 6, 16. 16x. Perimetr 48. 48 ga teng ekan. Yerdan x teng 16 ga bo'lsak 3 ekani kelib chiqadi. X ni topdik. Endi x ni bilgan holda bu tomonlarni topib qo'yamiz. 5x. 5 ko'paytiruv 3 15. 3x. 3 ko'paytiruv 3 9. Demek bu tomon 15 ga teng ekan, bu tomon 9 ga teng ekan. Yaxshi, topdik. Burchaklardan biri 120 gradus. Va 120 gradus. Katta burchak demak, bu o'tmas burchak 120 gradus. Teng bo'lsa, uning yuzini toping. Ha, yuzini topamiz endi. Ana ikkita tomonini bilgan holda, ikkita tomoni va ular orasidagi burchakni bilgan holda biz yuzini topishimiz mumkin. S teng bitta tomoni 15. İkinci tamamı 9. Sinus. Tamamlar arası bir burçak. 120 gradus. Teng. 120 gradus bu. İldiz astı 3 taksım 2 ge teng. 15'in 9 ge köpaytıramız. 9 kere 5. 45. 9 kere 1. 9. 13. 135. Köpaytırı bu son. Taksim 2. Demek paralelogramın yüzü bana bu sonu geteyken. 135 köpaytırı 3 taksim 2 geteyken.